Farg'ona viloyati hokimi Xayrulla Bozorov, Farg'ona viloyati xalq ta'lim boshqarma boshlig'i, sizdan talab qilamiz, iltimos emas, talab qilamiz. O'z nazoratingizga olishingizni. Farg'ona viloyati Dang'ara tumani 34-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida bo'layotgan holat. Gaz yo'q. Xonalar o'ta sovuq. 0 gradus pashti. Bugun shanba. 3 dekabr. Mana sizga xolos. Katyollarni ko'rsataman. Bolalar bu holatda qanaqa o'qiladi, bilmadim. Bolalarda 30% maktabga kelishga yo'q. Mana turbalar o'ta sovuq. Mana muzlayot turbalar. Batareyalar o'ta sovuq, xonalar sovuq. Mana muzdek. Hozir sizga katyolni ko'rsataman. Bu tizim, sistema gazga moslashgan. Lekin gaz yo'q. O'tin tiqyapmiz, o'tin yonmaydi. Mana holat. Mana bu katyolimiz. Mana turbalari o'ta muzday. Sovuq. Mana bu o'tin tiqib qo'yilgan mana. Mana yongan yo'q. Mana ko'ryapsiz. Og'zimizdan chiqayotgan parlarni ham ko'ryapsiz. Sovuq. Mana gazga moslashgan, gaz yo'q. Bilmadi gaz qayerga ketyapti. Ichiga tortyapti gazni. Bir necha bor murojaat qilganmiz, lekin natija yo'q. Mana holat. Mana yongan yo'q, ko'mir yonmaydi. Gazlar moslashtirilgan bu katyollarimiz. Mana shu holat. Hurmatli Farg'ona viloyati hokimi Xayrulla Bozorov, Farg'ona viloyati xalq ta'lim boshqarma boshlig'i, sizdan talab qilamiz, iltimos emas, talab qilamiz. O'z nazoratingizga olishingizni 34 Dang'ara tumanida. İltimos emas, talab qilyapmiz sizlardan. Kelajagimiz, farzandlarimiz yonimizda gaz turib, gaz bermasa bo'lmaydi. Mana sistema gazga moslashgan. Mana qonuniy hamma narsasi cho'chiklab qo'yilgan. O'ta sovuq. Hozir soat 7 dan 25 minut o'tdi. Bugun shanba. Mana holatni yana bir ko'rsataman, bu qorovulxona. Hatto gaz chiqqan bo'lishini yana bir ko'rsataman. Mana ichiga ketyapti. Hamma yerda gaz tashqariga chiqsa, Farg'onada ichkariga ketadi gaz vodiyda. Ko'rdilaring. Iltimos. Tarqatib yuborasizlar. Mutasaddilar ko'rsin shuni. Mana gaz cho'chiklar, turbalar qonuniy, lekin gaz yo'q. 3 kundan beri gaz yo'q, sovuq xonalar.